Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Binom guruhi vakillari Sarvar va Komil, chunki bu biz deb nomlangan jonli ijrodagi konsert dasturini taqdim etdi. Ma'lumki, bu dastur oddiy konsert emas, o'ziga xos va maxsus film bilan uyg'unlashgan kino konsertdir. Konsertda jami 18 ta qo'shiq ijro etildi. Dastur davomida esa, chunki bu biz filmi 6 qismda tomoshabinlarga namoyish qilindi. Konsert chunki bu biz filmining birinchi qismi bilan boshlandi. Sarvar va Komil sahnaga chiqib, qizaloq qo'shig'ini ijro qilishdi. Bu taronaning o'zidayoq muxlislar birgalikda kuylashni boshlashdi. Shundan so'ng xonandalar muxlislar bilan kelishgan holda Fevral qo'shig'ini bir ovozda ijro qilishdi. Dasturning boshlanishi bo'lishiga qaramay, tomoshabinlar faolligidan xonandalar quvonchlarini yashira olishmadi. Filmning ikkinchi qismi taqdim etildi va ayt qo'shig'iga ulandi. Eslamadingni karaoke uslubida deyarli tomoshabinlar kuylashdi. Bu holat baxtli bo'l, qaniydi seni xazon, telbaman, ortingga qara, yog'adi yomg'ir, so'lama qo'shiqlarda ham kuzatildi. Dasturdan muxlislarga avval taqdim qilingan qo'shiqlar bilan birga yangi taronalar ham o'rin olgan. Jumladan Kechagi kun, Asalim, So'nggi bor, Me I Love You qo'shiqlari, shuningdek Ko'z yoshlarim, Vatanim taronalarining ham yangi talqini premyera sifatida ijro qilindi. Bu qo'shiqlar orasida Jamshid Hojiniyozov rejissyorligida tasvirga tushirilgan chunki bu biz filmining 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi qismlari namoyish etib borildi. Kartinadagi voqealar rivoji muxlislar e'tiborini dastur davomida o'ziga bog'lab turdi. Konsert so'ngida Vatanim qo'shig'ini Shahriyor va Aladdin guruhi bilan birga kuylashdi va muxlislar bilan yuqori kayfiyatda xayrlashdilar. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.